Assalomu alaykum, aziz do'stlarimiz, aziz qadrdon подписчик larimiz, hurmatli obunachilarimiz. Ekrandagi ko'rib turgan Brahma tovuq xo'rozlarimiz, 1+2 xo'rozlarimiz va tovuqlarimiz sotiladi, sotuvga qo'ydik, aziz do'stlar. Murojaat uchun telefonlarni pastda yozib qoldiraman. Makonlarimiz 100% tuxumda, 100% sog'lom tovuq xo'rozlar. Bemalol olib boqish kerak faqat bularni. Zo'r narsalar, liniyasi toza narsa. Juda ham toza, a'lo darajada. Mana ko'rib bahosini beringlar, aziz do'stlar. Narx-navolarni telefon orqali gaplashaveramiz. Mana xo'rozi, mana tovuqlari, makonlari yurishibdi. 2+1 sotiladi. Qiziqqanlar uchun telefon nomerlarini qoldiraman. Bemalol telefon qilib o'tib gaplashishimiz mumkin. Mana. Narx-navolari telefon nomerida aytiladi.